Assalomu alaykum. Bugungi videoda sizlarga Rossiyadagi eng vahshiy jinoyatchilar saqlanadigan qora delfin turmasi haqida ma'lumot bermoqchiman. Qora delfin Rossiyadagi eng dahshatli turma hisoblanadi. Bu yerni manyaklar, odamxo'rlar va jangari kallakesarlar makon tutgan. Turma mahbuslari kecha kunduz nazorat ostida. Toza havo sayriga har bir mahbusni butun boshli turma otryadi olib chiqadi. Qochib qolishga urinmasligi yoki biror nojo'ya harakat sodir etmasligi uchun mahbusning boshiga qora qop kiydiriladi. Shunisi e'tiborliki, bu turmaga tushganlar umrining oxirgi lahzasigacha ozodlikni ko'rmay yashaydi. Turma qirolicha Yekaterina davrida bir necha yuz yillar oldin tashkil qilingan. O'shanda aniqrog'i 1773-yili Pugachyov yetakchiligidagi qo'zg'alonchilar otryadi tormor etilgach, qora delfin turmasini tashkil etishgan. Turmada qo'zg'alonchilar jazo muddatini o'tagan, tuzkonlarida ishlatilgan va ular bir umr shu yerda qolib ketgan. 1893-yili turma ichkarisida Ilsk aristonlar bo'limi tashkil etildi. Bo'lim 400 nafar aristonga mo'ljallangandi. Mahbuslar bu yerda turli kiyim va poyabzallar tikish yoz oylarida tomorqa ishlari bilan band bo'lgan. Qora delfin 2000-yili maxsus rejimdagi koloniya statusiga ega bo'ldi. Mahbuslarning ilk partiyasini olib kelishdan oldin turma ichkarisi ta'mirdan chiqarildi. Kuzatuv kameralari o'rnatildi. Kameralarga qo'shimcha panjaralar o'rnatib chiqildi. Qo'shimcha blokpostlar tashkil etildi. Qora delfin nomiga turma hovlisida qora delfinning haykali paydo bo'lgach ega chiqdi. Haykalni manyak Vladimir Krishtopa yaratgandi. Bu mahbus 1996-yili ikki odamni vahshiylarcha o'ldirgani uchun o'lim jazosiga mahkum etilgan. Keyinchalik jazo bir umrlik qamoq jazosiga almashtirilgan. Krishtopaning bu ijodiy ishi turma ma'muriyatiga yoqib tushgan va haykalni favvoraga aylantirishgan. Oradan qanchadir vaqt o'tib, turmaga shunday nom berishgan. Lekin mahbuslarning o'zi bu delfin shaklidagi favvorani ko'rish baxtidan mahrum. Negaki, ularni boshida qora qop kiydirilgan holda olib ketishadi. Buning ikkita sababi bor ekan. Birinchisi shuki, Ariston turmadagi hech bir obyektni ko'rmasligi, esda saqlab qolmasligi kerak. Ikkinchidan, turma yon atrofidagi ko'p qavatli uylar tomida kellerlar berkingan bo'lishi, mahbusning o'limiga kimdir buyurtma bersa, yuz tuzilishdan tanib qolib o'ldirishi mumkin edi. Shuning uchun ham aristonlar boshiga qora qop kiydirilgan holda olib yurilgan. Ikkita uch qavatli binodan iborat qora delfin bugungi kunda Rossiyadagi eng katta maxsus rejimli koloniya hisoblanadi. Turmada jami 900 nafar ariston jazo muddatini o'taydi. Turma xodimlarining soni ham shuncha. Koloniyada bosqinchilik jinoyati sodir etganlar, manyaklar, odamxo'rlar, jangari kallakesarlar va mafiyachilar saqlanadi. Masalan, bu yerda chuvashiylik odamxo'r Vladimir Nikolayev ham jazo muddatini o'tamoqda. U 1997-yili ulfatlaridan birini o'ldirib, tanasini mayda bo'laklarga bo'lgan va qopga joylagan. Maqsadi murdani hech kimga sezdirmasdan ko'zdan pana joyga ko'mib tashlash edi. Ammo qorni ochib qolgan u bo'laklangan murdani pishirib yeyishga tutingan. Nikolayev ikkinchi tanishini atayin odam go'shti xumor qilgani sababli o'ldirgan. Bir qismini yegan, bir qismini esa tanishlaridan biriga arzimagan pul evaziga sotdi. Sotayotib bu go'sht kiyik go'shti ekanini aytishni ham unutmadi. Tanishi uyiga go'shtni olib kelgan. Xotini chuchvara pishirgan, ammo chuchvarani yeyish asnosida go'shtning ta'mi sira kiyiknikiga o'xshamagan. Er-xotin shubhalanib, chuchvarani ekspertizaga topshirgan. Ana shu narsa Nikolayevning sirini oshkor qilgan. Nikolayevni o'limga hukm qilishdi, biroq keyinchalik jazoni bir umrlik qamoq bilan almashtirishdi. Qora delfinda jazo muddatini o'tayotgan yana bir odamxo'r Oltoy o'lkasilik Aleksandr Maslich hisoblanadi. U 4 kishini o'ldirib, go'shtini yegan vahshiylardan. Oxirgi o'ldirgani Rupsov koloniyasida jazo muddatini o'tayotganda bir kamerada o'tirgan tanishi bo'lib chiqdi. Maslich uni o'ldirib, ichki a'zolarini kameraning o'zida yo'q qovurib yegan. Choy o'rnida marhumning qonini ichgan.
Xuddi shu ishi uni bir umr qamoqda o'tirishga mahkum etdi. Qora delfinda talyattilik bolalar qotili maniak Oleg Rilkov ham o'tiribdi. 1993-1997 yillar oralig'ida maniak 37 nafar voyaga yetmagan qizning nomusini bulg'agan, 3 bola va 1 ayolni vahshiylarcha o'ldirgan. Tergov jarayonida u bolalarning nomusini bulg'ash, keyin ularni o'ldirib, ichki a'zolarini tashqariga chiqarib tashlashdan huzur qilishini aytib o'tgan. Yana bir maniak Rostov viloyatilik Vladimir Muxankinni eslaganlarning eti uvishadi. Uni onasi dunyoga keltirgach, Leninga havas qilib ism bergan ekan. Biroq ulg'aygach, Vladimir vahshiylikda Chikatilodan ham o'tib ketgan. 1995 yilning 1-yarmida u 8 kishining yostig'ini quritdi. Qurbonlarining ichki a'zolarini kesib olib, o'zi uxlaydigan to'shak ostiga terib qo'yish maniakning eng sevimli mashg'uloti bo'lgan. Yana bir maniak Mikhail Ivansov rashk tufayli homilador xotinini vahshiyona tarzda o'ldirgan. Qotillikni 6 yashar o'g'ilchasining ko'z o'ngida sodir etgandi. Bu manzara bolaning ham ruhiyatini izdan chiqaribdi. 15 yoshiga kirganda jinoyat sodir etgan, lekin to'xtashni istamagan. Yana va yana jinoyatlar sodir etavergan. Shu yo'l bilan qora delfinda jazo muddatini o'tayotgan otasini ko'rishga bel bog'lagan ekan. Turmaning bir kuni Qora delfindagi hayot qat'iy grafik asosida tashkil etilgan. Har kuni ertalab soat 6:00 da aristonlar uyg'otiladi. Ko'rpalarini tartibga keltirgach, yuz qo'lini yuvadi. Kamerada ko'zgu, unitas, stol, taburetka va tumbochka mavjud. Barcha ishlatiladigan buyumni ariston toza holatda saqlash kerak. Poyabzali va boshqa kiyimlari bog'ichlarsiz bo'lishi shart. 6:30 da nonushta boshlanadi. Nonushta paytida ariston radio eshitish huquqiga ega. 07:15 da nonushta tugaydi. Rozetkalar yoqiladi. Elektr tokidan ular soqol olishda, kiyim yuvishda foydalanishi mumkin. Ro'parosa 8:00 da tok uzib qo'yiladi. Kim ulgurmasa, o'zining muammosi. Shu zahoti nazoratdan o'tkazish amali boshlanadi. Kamera eshigi ochildi deguncha ariston devorga yuz burgan, ikki qo'lini orqaga qilib egilgan holda ismi, qaysi modda bilan qamalgani haqida ma'lumot berish kerak. Ertalab soat 6:00 dan kechki soat 22:00 gacha ariston o'tirish, yotish huquqiga ega emas. Faqat soat kechki 22:00 dagina taqiqlov bekor qilinadi. Lekin ariston chiroqni o'chirmagan, boshini kamera eshigi tarafga burgan, boshini ko'rpa bilan yopmagan holda uxlashi kerak. Ko'ngilochar lahzalar deyarli yo'q hisob. Sigaret chekish taqiqlangan. Cheksa maxsus izolyatorga tashlanadi. Televizor tomosha qilish baxtiga ariston jazo muddati 10 yildan o'tgach muassar bo'ladi. Shunda ham qarindoshlari televizor sotib olib berish kerak. Ko'pchilik aristonlardan esa sodir etgan jinoyatidan ogoh bo'lgach qarindoshlari yuz o'giradi. Televizori bor ham bir kecha kunduzda 4 soat 15 daqiqa tomosha qilish huquqiga ega. Shunda ham faqat markaziy kanallarni tomosha qiladi. Reklama blokka tushiriladi.